bugun sizlar bilan men Yashil Belgi va men sizlarga seedlarni ko'rsataman. 100% ishlaydigan seedlarni. Reklama bo'ldi. Hozir seedlarni buning uchun playni igrashni bosamiz. Va новый мирni bosamiz. Дополнениyaga kiramizda ключи границ va yozamiz. Birinchi bizning nomimiz Schoolboy Runaway. Shunaqa деревня bor. Готовni bosamiz. Выживаниеda kiramiz mana. Mana turimizda деревня bo'lishi kerak. Ana деревня. Bu yerda ustiga spavner ham bor. Mana деревня. Bu yerda esa spavner bo'lishi kerak. Yo'q, bu emas. Bu ham emas. Mana shu bo'lishi kerak. Spavner shu. Zombilar ko'rpamasdan qochib qolaylik. Ko'rib bo'lishdi. Bolalar, bu birinchi seedimiz edi. Tak, endi ikkinchi seedni ko'rsataman hozir. Ikkinchi seed bu bizda 3 ta H bo'ladi. 1 2 3. Ikkita деревня birlashgan bo'ladi bu yerda. Tvorskiyda kirib olamiz. Mana 3 ta H. 100% ishlaydigan seedlar. 100% ishlaydi. А с кем ты поделишься своей Кока-Кола? ishlaydi. Mana ikkita деревня birlashgan. Mana kompyuter uyini ko'ramiz. Bu yerda menimcha yaxshi narsalar bo'ladi deb o'ylayman. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, ikkita деревня birlashgan. Ikkinchisini o'zingizlarga qo'yib beraveraman. Endi 3-деревняni деревняsi mana. Menyuga kirib новый мир, дополнение yozamiz. Robot deb yozamiz. Mana kiramiz, u ham деревня. Yerda ham сразу ikkita деревня bo'ladi. Деревня tagida Ender portal bo'ladi. Mana. Ikkita деревня. Endi 3-деревняni ko'rsataman sizlarga hozir. Uchinchi деревня final edi ya. Final. А с кем ты поделишься своей Кока-Кола? Ismi final bo'ladi. U ham деревня bo'ladi. Xullas hammasi деревня. Final. Kiramiz. Mashina tagida Ender portal bo'ladi. Qaranglar hozir.
Mana. Ender portal. Mana bu yerda qaysidir joyda portal bo'lish kerak. Mana shuni tagida portal bo'lish kerak. Chishmishlar va bittasi o'zi qo'yilgan bo'ladi. Mana. Dizayni ham yaxshi, tagida ha 3-derevnyaga olg'a. 3-derevnyani ismi u ham nima bo'lish kerak? Adashgan bolalar. Uchinchi derevnyamiz 6-derevnyamiz 9 bo'ladi. Kirsak, mana derevnya. Mana shu yerda derevnya bo'ladi. Va oxirgi derevnyamiz esa Mimi bo'ladi. Mimi va kirsak mana. Va bugun yetarli. Va keyingi videolarda sizlar bilan ko'rishamiz. С кем поделишься своей Coca-Cola?